o'tgan futbolchi. Odil Ahmedov to'pni egallab oldi. Chap qanot bo'sh to'p esa o'ziga Marat Bekbayevga Marat darvozaga kelib chiqmoqda. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Marat Bekbayev. Marat Bekbayev birinchi ikkinchi gol. Birinchi ikkinchi gol. Birinchi bo'lib Odil Ahmedovga rahmat aytib qo'yish kerak. Odil tabriklasin birinchi bo'lib. Odil Ahmedov hali qoyil, qoyil, ofarin. Barakato. Barakalla yigitlar. Juda chiroyli kombinatsiya Odil Ahmedovning ajoyib uzatmasidan so'ng Marat Bekbayev qanday harakat qilyapti? Darvozabonni qayerda turganligini ko'rdi Marat. Odil ham chap qanot bo'sh bo'lishiga qaramasdan Maratning tezligiga ishondi. Va unga to'pni yetkazib berdi. Marat Bekbayev esa bunday vaziyatlarda qanday harakat qilishni biladi. Marat Bekbayevdan barcha chempionatlardagi Marat Bekbayevning rafiqasi